Manga qarang, Shukur aka, nima ekan, mendan qo'rqaverasiz? Qayergadir borayapmiz ham, man borolmayman, man borolmayman. Bir marta ayting, siz ham erkakligingizni ko'rsating uyda, bir marta gapiring, "Manga qara" deb gapirib tashlang. Nuqul qo'rqasiz kelinimdan. Erkak siz-ku uyda, kelin emas-ku. Постоянно qo'rqasiz. Nuqul borib o'zingizni, "Man borolmayman, toqqa ham chiqolmadingiz siz" deb. Siz bormadingiz, hech kim yig'ilmadi. Ha, qiling. Qiling telefon. Telefon qiling, keyin ayting, gapiring mana shu o'zida. Bo'ldi. Точка qo'ying, bo'ldi. Qilaymi? Qiling, aka. Man yoningizdaman, qiling. Alo, manchi, man uyda man erkakman, tushundingmi? Bugundan boshlabchi menga baqirmagin, man gap qaytarmagin. Hamma ishni o'zing qilasan bugundan boshlab. Kirni ham o'zing yuvasan, ovqatni ham o'zing qilasan. Uylarni ham o'zing tozalaysan. Mani gapim gap bo'lishi kerak. Man uyda erkakman, bilib olgin. Man gap qaytarman, menga baqirmang ham вообще. Tushundingmi? Bugundan boshlab mani aytganim bo'ladi uyda. Mani deganim degan bo'ladi. Ko'tarmadim telefonni. Ko'tarmadi. Manda ham shunaqa bo'lib turadi. А то yengil bo'lib olaman deyman. Man ham rosa yengil bo'ldim.